Voyu. Ha? A? Ha? Bir minut, xo'p. Kechirasiz. Bu? Tushunmadim. Tez o'tiring. Kim u? Umi? U! Kim u? Nima? Shahnoz. Sinfdoshim, bir paytlar birga o'qiganmiz. U o'zgarib ketibdi, qara. Yo'q, ey. Nimani gaplashdingiz? Hol ahvol so'radim, bo'ldi. Yuravering shunaqa hol ahvol so'rab. Jonim yetaydi shuni tashlashi. O'sha sochi uzun sariq. Ismini Shahnoza dedilar. Yo'q. Yo'q Shahnoza, yo'q. Telefondan ham qidiryapman, unaqa ism yo'q-da, lekin chiqmayapti. Aldaganlarmi shunda mani? Mani telefonimmi? Voy. Nimaga mani sinfdoshlarim rasmini olding? Men surishtirdim. Hamma sinfdoshingizdan so'radim. Bittasi ham aytmadi Shahnoza degan sinfdoshingiz borligini. Detektiv xotin. Kim edi kechagi qiz? Aytaymi? Poylab tur, hozir aytaman, xo'p? Qayerga? Hozir. O'shanda sh dedimu? Shampun demoqchi edim. HSRV kompaniyasidan 4 xil shampunni maza qilib olib ketyotdi o'sha qiz. To'xtab turing dedimu? Borib so'radim. Mani xotinimni sochiga uncha-muncha shampun tushmaydi. Miyamni qachig'ini chiqarib yuborgan shampun so'rayveribdi. Qara, bittasi qazg'oga qarshi, bittasi yog'li sochli uchun. Mani sochim yog'li emas. Yo, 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 saniki unaqa emas. Yana bittasi bo'lsa, nozik sochli bor-u. Sochim qalin. Dunyoda yo'q soch sanda. Nima shuni aytmadingiz bittada? Shu hamma erkaklarni qonida bor-da, menimcha. Shu ayol agar mabodo rashk qilayotganini ko'rib qoladi-yu, ko'rib qoladi-yu. Battar qilgisi kelib ketadi, chunki yoqadi. Ayollarda hamchi bitta odat bor. Qanaqa ekan? Arazlab haftalab gaplashmaslik. Voy-o. Masha odat lekin yomon odat. Mana man degan erkaklar ham chora topolmayapti shunga. O, men lekin faqat shampun so'radi, boshqa narsa so'raganim yo'q.